Подписчик lar, yaxshimisizlar? Ismim Abdulloh, 11 yoshdaman. Opamgila oziq-ovqat do'koni ochib berdilar. Mana men yurityapman. Mana bunday sovg'alarimiz 50 ming so'm, mana. Mana bunaqa sovg'alarimiz 115 ming so'm. Bunaqa sovg'alarimiz 30 ming so'm. Bunaqa sovg'alarimiz 125 ming so'm. Bunaqalari 140 ming so'm. Bunaqalari 95 ming so'm mana. Shuni. Mana bunaqalar 210 ming so'm. Sovg'alarimizni ustiga narx qo'ymaymiz, o'zini narxiga qo'yib qo'ydik. Mana bunaqa средства моющие narsalarimiz bor. Туалетный бумага, har xil turdagi приправа lar, ermak tuz, kiygan bolajonlarimizga mana bunaqa kukuruzlar bor, сушка lar ham bor. Keyin mana bunaqa har xil turdagi Layslarimiz bor. Kattasi 28 ming so'm, mana o'rtanchalari 21 ming so'm, bunaqalari 13 ming so'm. Ani hozir yangi chiqqan Layslarimiz ham bor. Max degan 18 ming so'm. Mana bunaqalar влажный lar 12 ming so'm, 14 ming so'm, 11 ming so'm. Bular влажный ni ichiga solinganiga qarab sovunlarimiz bor. Har xil turdagi 12 ming so'mdan boshlanib 7 minglik bor, 14 minglik bor, 11 minglik bor, 15 mingga крем для рук bor, Alisa bor, Vaselina bor. Keyin mana bunaqa kremimiz ham bor, 27 ming so'm. Yumushimiz ham bor, 65 ming so'm. Keyin mana влажный anularimiz bor. Keyin Rexonalar bor, shampunlar bor. Shampunlar mana bu Clearlarimiz 36 ming so'm. Clear kichkinalari 32 ming so'm. Har xil turdagi pamperslarimiz bor. Lalako, Prima. Keyin sovg'alarimizga idishlar bor. Mana Mahif degan, Masilka degan. Masilka degan hozir ketchupimiz 13 ming so'm. Mahif degan mayonezimiz esa 22 ming so'm. Chilisi bor. Ketchup chili, keyin mana bunaqalari ham bor. Hamhamizda 9 ming so'm, Pringles 29 ming bitta dona qoldi. Mana biskalat ham bitta dona qoldi, 13 ming so'm. Mana bu Makiz degan anularimiz ham bor, makaronlarimiz 15 ming so'm. Mana bunaqa mana bunaqalar shifldorga soladigan anular xamirimiz ham bor, 15 ming so'm. Makiz har xil turdagi anularimiz ham bor, makaronlarimiz. Aosimiz ham bor. Aosimiz 19 ming so'm. Mana bunaqa kukuruz saxirmayi 11 ming so'm. Ananas ham bor. Ananasli 24 ming so'm. Keyin mana bu yoqda soda bor, Gerkules bor. Keyin manna kruppa 18 ming so'm. Mana bunaqa mana bunaqalarimiz 10 ming so'm. Mana bunaqa chililar 9 ming so'm. Keyin bundan sal qimmatroq shishalilar 21 ming so'm. Mana bunaqa klubnikali klubnikalarimiz 24 ming so'm, ittifoqimiz 34 ming, kichkinasi ham bor. Keyin mana bunaqa malina. Malinaligi 34 ming so'm. Mayonezlarimiz chelakli 39 ming so'm. Keyin bularimiz 20 ming so'm, 14 ming so'm, 18 ming so'm, 18 ming so'mligi bor, 15 ming so'mligi bor. Keyin bular pomidor. Keyin bular varenyali 35 ming so'm, adrenali 16 ming so'm, Richlar 13 ming so'm, barbikali 16 ming so'm, soklarimiz Dena Dena 14 ming so'm, Richlarimiz 29 ming so'm, Royalimiz 6 ming so'm, Pepsilarimiz 7,5 minglik, kola ham 7,5. Keyin Liptonlarimiz 11 ming so'm, Mojitolar 12 ming so'm, Dolcelar ham 12 ming so'mdan. Mana bunaqa soklarimiz 12 ming so'm, Red Bull 20 ming so'm, Nesquik hozir yana keladi 8 ming so'm, Aktivni ham hozir keladi 20 ming so'm. Растяжка larimiz ham bor 14 ming so'mdan. Mana bunaqa har xil turdagi mana bunaqa масло lar bor, har xil turdagi сливочный масло, keyin tvorog qanaqadir nimadir shokoladli qo'shilgan, keyin Danone anu bor, yogurt bor 6 ming so'm, sosiskalarimiz bor. Sosiskalarimiz bor. Polskayamiz ham bor, asl baraka qatiqlarimiz bor 12 ming so'mdan 14 ming so'mgacha yog'lilari. Lavash xamiri bor. Keyin mana Snickers, shokoladlarimiz, Kinder, har xil turdagi buldaklarimiz bor. Hot Lunch, Rafael, mana chokopaylarimiz bor, Barnilar bor. Keyin mana xurtkalarimiz bor, har xil turdagi parni ham bor. Keyin bolajonlarimiz uchun Legolar, har xil turdagi mashinalarimiz bor. Mana bu yoqda Mentsimiz bor, Frutella hozir keladi yana, bor 8 ming so'm. Bular 20 ming so'm, жвачка mizni, 3D жвачка miz ham 12 ming so'm. Tik-takimizni 7 ming so'mdan. Mana bunaqa gamburgerlarimizni 3 ming so'mdan, chupa-chupslar kichkinasi 2,5 ming, kattasi 5 ming so'm. Mana bunaqa Milkwaylarimizni 6,5 ming so'm. Oreo 6 ming so'm. Hozir yana keladi, 2 dona qolibdi. Twix'imiz ham bor, Twix donasi 9 ming so'm. Alpin Gold 21 ming so'm mana bu. Roshinimiz 7 ming so'm. Albeniyamiz 7 ming so'm. Mana bunaqa Nutellalarimiz 14 ming so'm. KitKat kattasi 15 ming so'm. Bounty ham 15 ming so'm. Keyin mana bu yoqda konservalarimiz bor. Keyin nonlarimiz, assortimiz bor. Mana bunaqa nonimiz donasi 18 ming. Oddiy nonlarimiz 5 ming so'm. Keyin tuxumlarimiz 1,5 ming so'm. Keyin har xil turdagi chaqchuqlarimiz bor mana. Keyin mana bunaqa булочка larimiz bor 10 ming so'm. Orbit 5 ming so'm. Har xil turdagi жвачка larimiz ham bor. Mana bunaqa kiloli pechenye, popkorn bor, домашний, keyin сухарики bor. Mana bunaqa bolajonlarimiz uchun koptoqlarimiz 20 ming so'm. Bu yerda konservalar bor. Bu yerda mana сухой снег imiz 15 ming so'm kattasi, yo'q, 20 ming so'm, kichkinasi 15 ming so'm. Keyin mana bunaqa turdagi ellar qog'ozlarimiz 12 ming so'm. Семечка mizning kilosi 60 ming so'm, tuzlangan, tuzsiz bor. Keyin kiloli chipslarimiz 100 ming so'mdan. Har xil turdagi фрукты, овощи lar bor. Ananasi mana shu dona turishi 35 ming so'm, mandarinni kilosi 38 ming so'm. Mana bular 7 ming so'mdan, kartoshkalar 7 ming so'mdan. Qatdan agar 15 ming so'mdan mana bunaqa chimchilar topsangiz, свежий, bugun kelgan mana. 15 mingdan agar topsangiz, kilosi, 1 kilosini tekinga berib yuboraman. Bu yoqda har xil turdagi suv ichimligimiz bor. Mana hozir Fustini 1 litri 1 litri 12 ming so'm, Fanta ham 1 litri 12 ming so'm, Royal 6 ming so'm, Xotut ham bor. Gorilla Flash ham bor, 18 plus ham bor, Ice tea ham bor. Sizlar uchun men harakat qilyapman. Like, подписка esinglardan chiqmasin. Manzil mana shu подробный tagida bor. Xayr.